Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan har doim gidar Kosmos. Bugungi videomizda oldingi videolarimizda sinfda mana shu videomizda men aytib o'tgandim 1100 bo'lganimizda men 100 gol o'ynayman degandim, lekin 100 golda 2 ta o'ynadim. Undan so'ng chiqqan videomizdagi kommentariya ham tanlandi albatta. Demak, rostini aytsam bu video qismini juda ham uzoq yig'dim, chunki avval tanlab olish, undan keyin tanlangan odam menga yozishi kerak, undan keyin esa men ana simple'ga aytib, ya'ni o'sha nikli donat qilmaydigan yigitimizga aytib donat qildirib, shundan keyin yana screenshotlarni ko'rib, afsuski bu joyda men videoni zapisni ko'rmagandim, faqat zapis qilganim xolos. Kim tanlab olgani afsuncha ko'rmay qolgan, men hatto anaqa nima deydi shubha ham qilmasdan olaverganman. Lekin men hozir nomerlarni yopib qo'yganman, asosan nomer bo'lgani uchun men o'sha yutib olgan hozir oq bo'lib turibdi-yu, o'sha joydagi odamimizga yozganda va ular ham javob tashladilar va ularga 100 gol tashlab berildi do'stlar. Va mana shunday gaplar. Kengsalar do'stlar, biroz shartlarni o'zgartirishim ham kerak deb o'ylayman. Mana bu safarda ko'ringan, ya'ni bitta saytga kirib biz tanladik videoni ssilkasini tashlab. Yerda Facebook, Twitter, YouTube ham qisqa bo'ladi. Ibrohimnikida ekan. Va kommentariyalarni tanladi va men ularga ham hozirdan birgalikda hozir ko'rib o'tamiz. Albatta YouTube Studio telefondagi ishasi va hozir birdan ketdim. O'shani topib yozib yuboramiz. Bu ikinci odamımız, yani birinci odamımız hozir ularga topshirdi. 100 gol, screenshot, hammasi bor. Bundan oldingi birinchi tanlagan odamımız, ikinci yani tanlagan odamımız yozmadi. Shundan keyin men ikinci odamni yani qaytadan topib, belgilab, yani tashlandi. Yanagi o'yin bilmadim qanaqa bo'ladi. 2100 ta bo'lganimizda o'ynasak kerak, lekin shartlar ham biroz o'zgaradi do'stlar va 5100 ta bo'lganimizda esa Karsimulator 2 dan akkaunt o'yniladi. To'g'ri bu. Agar nima kerak, Karsimulator undan Clash'da o'ynang, Sinfda o'ynang, itak dalya deishlay mumkin. Endi boshqalar. Endi bilmadim, Karsimulator birinchi kanalda chiqqan va shuning uchun ham shu o'yinni tanladim. Xullas, hamma qatnashganlarga rahmat. Yanagi tanlaganlarimizga omad tilab qolaman. Hammangizga xayr, sizlar bilan har doimgidek Kosmos bo'ladi.